22. maktab ko'chasi, 22. maktab. Eski infeksionniy bolnitsa. Kadastr idorasi ko'chib kelgan. Bankka ko'maklashish markazini yangi zdaniyasi. Mehnat birjasi. Mana bu o'ng qo'l tomonda O'zira ko'chasi, Oqtepaga olib chiqadigan ko'cha. Mana birachki yaxshimisan? Mana O'zira ko'chasi, o'zimizni eski O'zira ko'chasi, Oqtepa ko'chasiga chiqaradigan ko'cha. Chap qo'l tomonda Chorni park, Diyor stadioni. To'g'ridagi ko'cha Mayna Hasanova ko'chasi. Bu ko'chadan to'g'ri ketsam, Mayna Hasanovdan 23. maktab ko'chasiga chiqadi. Diyor stadioni. Arktik ko'chasi boshlanyapti. YouTube'ga 23. maktabni ko'chasi bu. YouTube'ga syomka, bratishka. Bu Sayilgoh ko'chasi o'zimizda. Diyor stadioni. Mana bu joy eski Letniy kinoteatr bu joy. Diyor stadioni. Eski infeksionniy bolnitsaning yo'li kadastrda mehnat birjasiga olib boradi. 22. maktabga o'tadigan yo'l yopiq. Yopilgan.